Barcha barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Xush kelibsizlar Feridun Urushboyev kanaliga. Do'stlar, agarda kanalda mehmon bo'lsangiz, bizga savol like bosishni unutmanglar. Albatta, bugun ham siz aziz teletomoshabinlarni zakazlaringizga binoan Mujun jamoatining payshanba bozoriga keldik. Albatta, mana hozir bugungi mol bozorda albatta sizlar uchun qiziqarli qilishga harakat qilamiz. Bugungi videorolikdan albatta o'zbek va tojik tillarida qilishga harakat qilaman. Albatta videorolikni oxirigacha tomosha qilinglar do'stlar. Salom salom tomoshabinlarga aziz xushomiton boridigar bak kanalli Faridun Urushboyev ajdodlarga bakinlar mehmon bo'lishdan podpisan savol like mandan rohat man faromishni kiriton albatta emrezang videorolik azmon bozori payshanba meshat albatta videorolik xatman tavoqlash tomosha qilinglar. Albatta emrezang videorolik albatta bazaboni tojik va o'zbek karamma harakat men kunam. İki yaşarlık novasca, oda narxini bozor 5000 so'mdan savdo qilibdi, bermaslar, boy bozor deb turdilar, dangal bo'lish, bo'lar ya narxi yo'q. O'zlaringiz ko'rasizlar, yana narxnomalarga baho berasizlar degan umiddaman. Usolo buqa narxi bozor 2000 5000 so'mdan savdo qaras, nadodan boy bozor ustida yana men buqaya. Xo'p, yana bir ekashalik buqa hozir narxini bozor 7000 so'mdan savdo qilyapti, bermayaptilar. Buni ham bo'ladigan dangal narxi yo'q, boyi bozor deb turibdilar. Hozir ham dusola buqa ham narxi bozor 7000 so'mdan savdo qilyapti, nadodan boyi bozor kutdi degan nima buqa. Ekashadan o'tgan buqa ekan do'stlar, hozir narxini bozor 7000 so'mdan savdo qilyapti, bermayaptilar. Ko'rishingiz mumkin. Bozor 7000 so'mdan savdo qilyapti, narxnoma sal pishganicha yo'q. Hay, o'ylaymiz albatta narxnomalar pishadi deganda umiddamiz. Xo'p, hozir men buqa narxi 7000 so'mdan savdo qilas, bozor nazorati ham boy bozor iqtisodi ham. Ha, do'stlar, guzashtigi buqa. Uch yasharlik ikkita buqa, har ikkalasi uch yasharlik, ana shu ikkalasi ko'rib turganingizdek do'stlar, hozir har ikkalasi narxini bozor 18000 so'm savdo qilibdi, bermaydilar. Bundan dangal bo'ladigan narxi yo'q. Boy bozor deb turibdilar mana shu ikkalasi novasi. Hozir men habdi buqiy bozor 18000 so'mdan savdo qilasiz, nadodan boy bozor ustidan dangalmashligi narxlar doradi do'stlaringiz, har dusham sesola buqa. Yana bola sigirlarga ham o'tdik do'stlar. Hozir mana shu yana bola sigirni narxini bozor 11000 so'mdan savdo qilibdi, bermaydilar. Bola degan dangal narxi yo'q, boy bozor deb turibdilar. 4-chi tug'ishi, bolachasi 4-chi erkak. Hozir mana shu turishida 7 litr sut beradi deyaptilar, to'lsa 10 litr sut beradi deb turibdi mana shu yana bola sigir. Hozir men ochibachi narxi bozor 11000 so'mdan savdo qilasiz, nadodi ham dangalmashligi narxi nadorat chorim do'ydinash va chichash naray haf litr shirmetyat studiyan, agar pul shavi dah litr ham shirmetyat
de garanti ediyoruz yani. Yani bir yana bola sigir dostlar. Birinci tuvuşu bola çağısı urgacı. 6-7 litre süt beradi turplar. Nafın 14 min saman de turplar. Şey yana bola sigirdi. Ana bola çağısı. Ana bu. Yenası. O zemin oçu başı nakışı çorda azor somun kusodiyen yakın göydün eş başı çeşme oda nakışı çorda azor somun kusodiyen bu savda 15 ya bu bırakın ne güzeli madigaraş o zemin oçu başı nakışı bozor 2000 olsun saldo kadar olsun. Nado da olsun 2000 olsun. Seysat stüdyanı mi hoşu bahçeye. Mi bahçeceğiz. Nara. Mi bahçeceğiz. Nara. Mi hoşçeş. Hadi şöyle. Bu da 2000 olsun saldo kadar olsun. Nado da olsun 2000 olsun seysat. Somon stüdyan meşhurligini aytdı. Uçanın başı bir desek o. Uçanın başı. Yakum. Yakumaş. Yakum başı bir dost. Molis fara. Başış nara. Amarjon bular qanchadan bo'lyapti? Buni har xil bo'y bozordaku. Ikkinchi bola. Kishi o'z kuray. Xo'p. Bolasi erkakmi urg'ochi? Xo'p, urg'ochi, urg'ochi. Ha. Yana o'zi qochib, qochib. Yana bo'g'ozami bu? Yana bo'g'oz. Xo'p. Qancha qilyapti bozor narxini? 9000. 9500 so'm savdo qilibdi. İkinci tuvuşu yana koçken de yaptılar. Süt ne için litre verirdi? Süt yaşıysa 6-7 litre. 6-7 litre süt vererek. Bolar ya nar kaç yine bunu? Bolar ya bir şey var. Ne olası? Boyu bozar ha nar. Ha boyu bozar. Şuna al. Asalamu aleyküm gibi poçya. Asalamu aleyküm. Düğüm zöyden aşı başı çeş moda. Şiş haf letir şirme yeter stüdyanı bozor yuva zor pansal somo savdu karas nina dolyan meşil yugunan hansı şumun stüdyan boyu bozor kutu bo savdu meşil stüdyan Ana arkadaşlar bana Bana sen yani ne kadar? Yok, ona dostlar. Hozir narxini bozor 5000 so'mdan savdo qilibdi bermatlar. Narxini 7000 so'mdan deb turibdilar mana shu. Sigirdi. Bu nechinchi balansi bular tursa? Bu 3-chi. 3-chi. Sud necha litr beradi? 3 litr. 3 litr. Qisqa bu problem. Paymoq bo'g'izday do'stlar aziz. Zoya, sen boshlash mashat. Sen litr shirmedoda narxi bozor 5000 so'm savdo qarasi, na do degan 7000 so'm savdo degan, endi men prova. Ne çapışı dedin narax? Narax pancını.
یک ساله نیه ولی گو ساله ها؟ آه گو ساله نرخش 5500 سوم ها؟ چاپ اونو جین چند پول؟ اونو جین هم نرخ همین بیان پرو تو بیانی گوزو بیسن پرو دیگه ویم نرخش 5 نمتون؟ هرشو نرخش 5500 سومانی بدست میبینی تون با بخامتی تون نحنه با خوش بدست تون ایزیز قیمت یو از بودو گیشم حاضر ما بو یوش بزو چند نخم 5500 سومان دیفتر بود تحصیل کرد بود تحصیل باچه هر کلاسی هم 5500 سومانن دیتوب در اون آجون پرو دیتوب در بور از در نحنه با درگی بخو بیرست در ارزان یا قیمتی گیه Boy bozor de. Şuna. Bir yaşarlık paça. Narxni bozor bo'lmay 200 so'm savdo qilib turgan narxlar boy bozor bo'ladigan narxi yo'q boy bozor deb turibdilar mana shu novoschani. Yaxsola bu qacha o'zi narxi bozor 4400 so'm savdo qilasiz nadodi ham meshiligi dangalma nadorat. Meshiligi narx arz shumo iqtisodi ya. Qunojin yosh buzov hali. Bizi narxini 3300 so'm savdo qilyapti. 3300 so'm savdo qilyapti bozor. Savdo hozircha pishgani yo'q. Mana shu qunojincha. Bo'ladigan yangi narxi yo'q. Bozor 3300 so'm savdo qilyapti, bermayapti. Hozir men qunojinchi narxi. Bozor 3800 so'm savdo qilsa ham, hozir savdo puxtaligi shunday dangalmashligi narx nadoratidan ham xoli. Ko'z ola budas. Bozor qancha ekan? 300. Qunojinmi? Yo'q, bozor chiqadi. Urg'ochi urg'ochida ha? Urg'ochi. Urg'ochi. Qancha dedingiz? 3100. 3100 so'm. Yana bitta. Buzovcha urg'ochi. Narxi 3100 so'm deb turibdilar. Qasho ketdi bu. Hozir narxi 3400 so'm qilsa, bu savdo mesha. Hay, dalshi. Bu qancha uka? Qancha aka? Urg'ochami? Qancha qildi bozor? Qancha qildi oxi? Endi bo'ladigan narx qancha? Bo'ladigan narx qancha deyman? 3.5. Urg'ochi yosh buzovcha narxi 3500 so'm deyapti. Нашсе я до 500 сом тосе хай ме бени тон бо на хош бела хомет и тон Тор ми сомо Тор ми сомо бозор хан чагылды Ола хар хил кылыла битте Кине чыкты Xoz vana shu. Buzov uchun narxi 4000 so'm deyaptilar erkak. Bozor narxini har xil savdo qilyapti ekan, dangin bo'ladigan narxi 4000 so'm deb turibdilar. Hozir men ko'rsatay, meshlik narxi 4000 so'm bo'lsa ham narx. Bozor 3000-3500 so'm xil savdo qilasiz, ado deyapti. Qo'chqorlarga ham o'tdik do'stlar. Qozonish qo'chqor narxi bozor. 1800 so'm savdo qilibdi, bermaftlar boy bozor deb turiblar, bo'ladigan dangal narxi yo'q.
ورسیدن یه نه نبودارگی با خوبی رسیدن. بازم یه خوشکار نقشه 1800 تومان ساده و خرس بازار ندادیم میشه که دنگه نه نداره بای بازار فتصادیم لخن چه نه من؟ بلر حبدهی کسیم قبط مگه؟ اوستون ساده کرا میگه بازار برمی ایتیزدن کلده من؟ اون تیوردن کلده چه لحسن ها؟ چه لحسن خوشکار ها؟ هر چه لکش کردیم نخوند بر میتوانی شما سال دوکل بازار بیار نبوده باید بازار دیپ بوده بازار من هر سه خوش خور نرسه بازار هزار چهارصد شما سال دوکل است ندادن باید بازار بودیم یه نه باید بازاره شما مرا بیخونم خوب بازش هر یک را خوش خورده نخونه بازد یکی می بیشی سامان هم سر دو خلیفت بیر مبتر بایی بازد دید تو کدر دنگ را بازد یه نرخی و بازمی هر دو خوش خورده نخشه 2500 سامان از دوست هم بازد 2500 سامان سر دو خلیفت نداده هم بایی بازد کتساده هم باز سر دو میشه هم Altı sultan, kişkinasın 620. Evet. Kişkinasın kaçı? Kişkinasın kaçı? 320 somon. Kişkinasın kaçını vermedim. Katta kaçı? Taka. 300 kaçı dedik? 320 aslında. Katta kaçı 600 somon. Evet. Katta kaçı 600 somon. Bunlar yani ar kaçı bulardı? Bunlar dolu 700. Kattasın. Bolar ya nahi 700 somon edi dostlar. Şunca var. O zemi hadi. Buzun nakşı yaktaş. Moda yaktaş taka. Mehmeti çeş buzay. Mehmeti nakşı. Sesli 5 somon saldo kalasına dodası bozor. Kalomiş taka. Kalomiş nakşı. Meşilgi nakşı. Hafsat somon kutu soyduyan bu saldo meşil. Thank you.